Неміс тілінен интенсив дәрсләр. Ассаламу алейкум, қадірлі дәрсіміз көзәтушілері. Сау саламатмысыз. Ручка дәфтерлеріңізді таярлап, дәрсімізге таяр болсаңыз. 47-ші дәрсімізді башладык. Хойтігіз тема лаутыт хотелс. Demek, bugünkü mavzuyumuz mehmanxonalar deb nomlanadi. Und in dieser Stunde werden Sie lernen, ein Hotel oder ein Hotelzimmer zu beschreiben. Bugünkü dersimizda bir mehmanxonani yoki uning xonasini, mehmanxona xonasini tasvirlashni o'rganar ekansiz. Hierfür sind wichtige Wortschatz, wichtige Ausdrücke für heutiges Thema. Hozir esa buni faqat to'g'ri talaffuz qilish ustida ishlaymiz. Der Hotelgast. Der Hotelgast, der Hotelgäste, die Lobby, der Portier, die Portier, die Rezeption, auschecken, der oder die Angestellte, das Zimmer, der Schlüssel, die Zimmernummer, das Doppelbett, das Einzelbett, das Bad, im Plural die Bäder, die Minibar, der Fernseher, der Balkon, die Straße, das Meer, der Internetzugang, der Aufzug. Im Plural der Aufzüge. Shu muhim so'z va atamalarni bir necha bor aytib ko'rishga harakat qiling. Avvalo to'g'ri talaffuz qilishga. Hotelgast, Hotelgast, zum Beispiel, oder der Internetzugang, Internet bilan aloqa uzun so'z. Aufzug. Sehr schön. Außerdem werden Sie heute auch eine kleine Grammatik mal auch festigen. Sie kennen das schon mal. Boses getanisch war nema klasses buna yana bir kere mustahkamlaysiz. In plus dativ, in pritloge, yani nemis tilida, o'zbek tilidagi qo'shimchalarimiz vazifasini nimalar pritloglar bajaradi deganidagi va ular otlar oldidan keladi. In bu joyni ifodalaydi va u hamisha o'rin, payt, dativ kelishigida qo'llanadi. Ya'ni, masalan, siz mehmonxona xonani ichida, mehmonxonada deyishingiz uchun nima deysiz? Das Hotel, in dem Hotel yoki buni qisqartirib nima deyishingiz mumkin? Im Hotelni, in dem o'rnida im yoki siz yana aytishingiz mumkin? Etajda, ya'ni xonangiz qaysi qavatda ekanligini aytmoqchi bo'lsangiz, men quyidagi misol kabi Ihr Zimmer ist in der dritten Etage. Sizning xonangiz 3-chi qavatda. Der ekansiz. Ya'ni bu yerda nima bo'layapti? Etage, etage so'zi женский родда bo'lgani uchun im yoki in dem bo'lmadi-da, nima bo'ldi? In der dritten Etage, yani in der Etage, emas, balkim berdi yana sizda nima bor? Aniqlovchi bor, 3-chi qavatda, dritten Etage. Gut. Hierfür, willkommen im Hotel Alt-Berlin. So lautet unsere nächste Aufgabe. Und was machen wir damit? Vorher vielleicht wäre schön, wenn wir erstmal selbst kurz einen Dialog führen würden. Man hat schon, was ich verdage, da habe ich auch schon gesehen und gekriegt, aber auch schon geschickter Dialog und gesehen wollen. Warst du schon mal in einem Hotel oder wo? Warst du in welchem Hotel warst du letztes Mal? Ne? Können Sie auch sagen.
Ich war in einem Hotel. Und wie war dieses Hotel? Bu narsani esa wie qanday o'sha hotel qanday edi yoki o'sha mehmonxona qanday edi mehmonxonadagi xonang qanday edi bular to'g'risida ya'ni o'sha xonani mehmonxonani tasvirlashni esa bugungi darsdagi siz darsimiz orqali siz nima qilasiz o'rganib yoki mustahkamlab olasiz. Das ist das Hotel Alt Berlin. Demak, bu Alt Berlin mehmonxonasi ekan nomi. In der Lobby sind viele Hotelgäste. Lobby bu nima dedik? O'sha qabulxona joylashgan mehmonxonani katta zali qismi. Lobbyda ko'plab mehmonxona mehmonlari bor deyilyapti. Tasvirda ham ko'ryapsiz. Hinter der Rezeption stehen zwei Angestellte. Diqqat qilayotgan bo'lsangiz rasmga qabulxonani ort qismida ikkita formadagi chigarang kostyumlarda nimalar xodimlar kishilarni ko'ryapsiz va ana shu mehmonxona xodimiga administrator deymizmi biz xodimlari ular ya'ni angestellte qabulxona ortida ikkita xodim turibdi deyilyapti matnda. Herr und Frau Weber checken ein. Janob va xonim Weber. Weber bu familiyasi. Nima qiladi? Check in, ya'ni mehmonxonaga kirishyapti. Ya'ni ular registratsiyadan o'tishyapti. Ro'yxatdan o'tyapti. Herr Hansen checked aus. Janob Hansen esa ro'yxatdan chiqayapti demaymiz. Bugungi kunda ham check out qilyapti yoki ular nima qilyapti? Mehmonxonani tark etyapti. Good. Endi nima qilamiz? Endi mana shu matnlar sizga nimaga yordam qiladi? Sizni o'zingizni nutqingizni shakllantirishga. Möchten Sie ein Einzelzimmer oder ein Doppelzimmer, wenn Sie in einem Hotel sind? Mehmonxonada bo'lsangiz, agar do'stlaringiz bilan bo'lsangizda bir kishilik xona xohlaysizmi yoki ikki kishilikmi? Bajonidilar. Lieber, möchten Sie lieber ein Einzelzimmer oder Doppelzimmer? Und hierfür auch noch wichtig, ein Doppelbett oder ein Einzelbett. Ya'ni mehmonxonada yana muhim bo'ladi, ko'pincha so'raladi. Bir kishilik krovat xohlaysiz yoki ikki kishilik krovat. Quyida sizga dialog va ushbu dialogda ham diqqat qiling. So'zlarni qo'llanishiga gapda. Möchten Sie ein Einzel oder ein Doppelzimmer? Bu tushunarli. Ein Zimmer mit Doppelbett, bitte. Bir xona nima bilan? Ikki kishilik krovatli xona xohlaymiz. Iltimos deyapti. Moment. Moment bitte. Moment bitte. So, Ihre Zimmernummer ist 23. Bir dakika. Nima deyapti? Mana sizni xonangiz. Sizni xona raqamingiz 23. Demak, bu dialog qayerda? Qabulxonada. Administrator va mehmon orasidagi kichik suhbat. U yerda odatiy salom beriladi, va undan keyin so'raladigan dastlabki eng muhim savollar: siz qanday xona xohlaysiz va xodim tomonidan sizga aytilishi muhim bo'lgan va berilishi kerak bo'lgan sizni xona kalitingiz va xonangiz raqami, qancha vaqt qolishingiz, bu masalalar hamma so'raladi va diqqat qiling. Dialogimizga gibt es im Zimmer einen Fernseher? Xonada televizor bormi? Aber sicher.
Albatta. Hat das Zimmer eine Minibar? Honana, Minibar haben wir. Ja, und es hat auch einen Balkon. Albatta. Ha, wa, namada, Honana, Balkon haben wir. Der wunderbar. Ajoyib. Mana shunday qisqa nutq va qisqa dialoglar sizdan sertifikatga imtihon topshirish jarayonlaringizda ham kutiladi. Agar sizda ushbu mavzu, ya'ni hotellar ularni tasvirlash yoki tasavvur qiling, siz mehmonxonadasiz va dialog tuzing deyilganda, siz diqqatli bo'ling. Mana shunday qisqa va tez qo'llaniladigan iboralarga, jumlalarga. Grammatik: In welchem Stock ist das Zimmer? Biz yuqorida aytib o'tgandik, bugun indativ, ya'ni in predlogini dativ kelishigi bilan qo'llanishini bir karra yana mustahkamlab olamiz va bunda sizga ushbu vazifamiz yordam beradi. Herr Müller, Sie haben Zimmer Nummer 308. Janob Müller, sizning Hana Rakamingis, 308. Das ist im dritten Stock. Nima uchun im bo'ldi? Buni men yuqorida darsimiz avvalida aytdim sizga va bu bizga tanish mavzu. Bularni siz nima qila olasiz? Farqlay olasiz. Im, chunki qayerda, uchinchi qavatda biz dativ kelishigiga qo'yamiz nimamizni? Otimizni, predlogdan keyin kelayotgan otni va bunda u dativda bo'lgani uchun endim yoki qisqartirib aytamiz em bo'ladi. Xuddi shuningdek yana davom etamiz. Hatta sima internet sugan xonada internet xizmati ham, internet aloqasi ham mavjudmi? Yana türlich. Ha, albatta. Hier ist in der Lobby haben wir auch ein Gästebüro mit Computern und Druckern. Bu mana lobbymizda, ya'ni kirish qismida nima bor? Mehmonlar uchun ham ofis mavjud va u yerda nima? Kompyuter hamda printerlar bor, deyilyapti. Ach, sehr gut. Vielen Dank. Ach, juda yaxshi, katta rahmat. Xuddi shu kabi o'zingizni, dialoglaringizni aytishga va shu o'rinda bir qancha hotel mavzusi bilan bog'liq so'zlarimiz bilan indativ kelishigida ham jumlalarni, so'z birikmalarini aytishga harakat qiling. Masalan, in der ersten Etage, in der zehnten Etage oder Etage va shtok, bu tarjimasi bir xili, qavat degani. Etage xalqaro so'z, shtok nemischa qavat so'zining atalishi. Demak, yoki siz aytasiz xonada, im sema oda in im hotel yoki shu kabi darsimizga oid so'zlar bilan ham nimalarni o'zingizni so'z birikmalaringizni yozishga va ularni to'g'ri talaffuz qilishga harakat qilib ko'ring. Noch eine Hörübung für Sie. Diese Hörübung lautet: Herr Zeidler checkt im Hotel Lindenhof ein. Demak, Janob Zeidler Lindenhof mehmonxonasiga ro'yxatga kiryapti, ya'ni mehmonxonasiga keldi, ha? Va unda xuddi boya siz bilan ko'rganimiz kabi tinglab tushunish matnimizda ham o'qib tushunish matnidagi kabi nima? Qabulxonadagi administrator bilan mehmon suhbati. Hozir sizga matnni o'qib eshittiraman, siz esa quyida sizga berilgan savollarga nima qilasiz? Javoblarni topib yozishga diqqatli bo'lasiz. Sind Sie fertig? Nun beginnen wir. Ein Hotel und Hotelzimmer beschreiben. Guten Tag und herzlich willkommen im Hotel Lindenhof.
Schicken Sie ein. Guten Tag, ja, mein Name ist Rolf Seidler. Seidler? Ach ja, Sie haben ein Einzelzimmer für heute und morgen. Bezahlen Sie mit Kreditkarte, Herr Seidler? Ja, hier bitte. Dankeschön. Und noch weiter. Herr Seidler, hier ist Ihr Zimmerschlüssel. Sie haben Zimmer Nummer 405 im vierten Stock. Sehr schön. Hat das Zimmer auch einen Balkon? Nein, leider nicht. Tut mir leid, aber es hat ein großes Fenster mit Blick in den Park. Schade. Na gut, vielen Dank. Wo ist das Aufzug, bitte? Rechts neben dem Restaurant. Alles. Savollarga, javoblarni yozishga ulgurdingiz. Agar ulgurmagan bo'lsangiz, ushbu audiomatnni qayta tinglang. Vazifani va javoblarni, to'g'ri javoblarni yozib, uni menga bo'lishing albatta darsimiz izohida. Qadrli tinglovchilar, agar darslarimizni muntazam kuzatib kelayotgan bo'lsangiz, ushbu vazifa sizga tanish, ya'ni anwendung, bu qo'llash, butun bugungi darsimizda o'zlashtirgan so'zlaringizni va ularni qo'llanishi, endi nima? Og'zaki ifodalashingiz uchun o'zingizga vazifa beriladi. Siz uni rol tarzida ijro etasiz, ya'ni roli A. Bunda siz mehmonxona xodimi vazifasini bajarasiz. Roli B'da esa mehmonxona mehmoni. Kelishdik? Lekin har ikkala nutqni ham nima qilishingiz, ifoda eta olishingiz sizni nimalaringizda, imtihonlaringizda sizdan kutiladi. Demak, qisqaroq tushuntirib o'taman. A vazifada sizni, ya'ni Royal mehmonxonasida park tomonga qaragan ikki kishilik ikkita xonangiz bo'shligi, dengizga qaragan esa bir kishilik xonangiz borligi va mehmonxonangizda nima bilan? Kredit karta yoki naqd pul ko'rinishida to'lovni amalga oshirishlari mumkinligi to'g'risida ma'lumotlarni berishingiz sizdan kutilayapti. Demak, ushbu so'zlarni qo'llashga dialogingizda harakat qilasiz. Roli B'da esa, B rolida esa siz mehmonsiz, ayolingiz yoki turmush o'rtog'ingiz bilan birga tashrif buyurgansiz. Va sizga nima kerak? Ikki kishilik dengizga qaragan ikki kishilik xona kerakligini so'rashingiz sizdan kutiladi va siz kredit karta orqali to'lashingizni ham aytib o'tishingiz kerak bu yerda. Va bunda sizga bizni ushbu darsimizdagi o'qib, tinglab, tushunish matnlari hamda so'z iboralar yaqindan yordam beradi. Yozgan dialogingizni darsimiz izohi sifatida yoki o'zingizda qandaydir bir qiyinchilik bo'lsa, ular to'g'risida ham darsimiz izohida fikrlaringizni bildiring. Buning uchun sizga oldindan kattakon rahmat. Damit ist unsere Stunde zu Ende. Vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.